Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Mana sotuvda Rubitsa o'rigami, mashhur Rubitsa. May oyida pishadigan Sweet Ariana, Giant Red degan giloslarimiz mana. Bunisi 10 talik qilib baylangani, bunisi 20 tadan qilib baylangan. Karmen noklarimiz, Mauser, Karmen. Mana bu yerda Fantaziya, Big Ben shaftollarimiz, mana bu yerda bodom, бумажный, oltiariq bodomlar, бумажный oltiariq bodom. Shu Black Splendor degan слива larimiz mana. Unga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 91 kodi bilan 129 92 12 raqamlarimizga bog'lanaverasizlar. Xudo xohlasa, yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor. Доставка xizmatlarimiz.